Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Bugungi videomiz Leica servis markazi uchun olib kelingan etalon elektron taximetr haqida bo'lib o'tadi. Etalon elektron taximetr haqida gaplashamiz. Etalon taximetr ishlab chiqaruvchi tomonidan poligonda ko'p pog'onali tekshiruvlardan o'tkazilib, o'sha tekshiruvlar natijasida standartlarga javob bergandan keyingina esa sertifikati chop etilib, rasmiy servis markaziga yetkaziladi. Servis markaziga zavod tomonidan qo'yilgan talablar mavjud. Bulardan maxsus kalimatsiyaga jihoziga ega bo'lishi, maxsus dastur, chastota o'lchovchi qurilma, lazer nurini tekshiruvchi qurilma, maxsus ocherka, moylar va hokazolar kerak bo'ladi. Yana bir eng muhim talablardan biri esa etalon elektron taximetrga ega bo'lishi. Etalon elektron taximetr uchun ham talablar mavjud. Ulardan yuqori aniqlikdagi kamida 1 sekund ishlab chiqaruvchi tomonidan maxsus poligonda tekshiruvdan o'tkazilgan kalibrovka silver sertifikatiga ega bo'lgan sertifikatga bo'lishi lozim. Etalon elektron taximetr sertifikati 1 yilga 1 marta beriladi va har yili etalon taximetri servis markazi uchun olib kelinadi. Etalon elektron taximetr servis markaziga kelgandan so'ng etalon taximetr yordamida bazis liniya, ya'ni tayanch chiziq o'lchovi amalga oshiriladi. O'lchash paytida yuqori aniqlikdagi prizmalardan foydalanadi va qiymatlar dastur yordamida ro'yxatdan o'tkazilib, tekshiruvga kelgan elektron taximetrlarni etalon taximetr natijasida olingan qiymatlar asosida solishtirib tekshiriladi. Va shu tarzda servis markaziga kelgan har bir elektron taximetr puxta tekshirilib, o'tkazilib, mijozlarga qaytariladi. Bu kabi tekshiruvlarni faqatgina rasmiy avtorizatsiyaga ega bo'lgan Leica servis markazi amalga oshira oladi. Ma'lumotlarimiz sizlar uchun qiziq bo'ldi degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.